Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Computer Master kanali. Bugun biz haqiqiy supermarket simulyatorini o'ynaymiz. Haqiqiysi mana bu yerga boring deyapti, o'zi chiqarib qo'ygan. Bosamiz, market bo'limiga o'tib, mana shuni zakaz qilamiz. Bitta narsa zakaz qilsak ketadi boshlanishiga. Ana keldi. Buni olamiz va ochib turib, mana yerga qo'yamiz. Endi buni musor qutiga tashlayveramiz. Shu o'yinni agar sizlar ham o'ynamoqchi bo'lsangiz, kompyuteringizda uning uchun shu videoga 10 ta like bo'lsa, keyin men uni o'rnatishni sizlarga o'rnataman. Mana bu yerda market price, ya'ni do'kon narxini ko'rsatilgan. 390, shundan 4 qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi. 3 bo'lsa 4 qilib qo'ysangiz ham bo'laveradi. Endi ochamiz. Do'kon ochilganda mana bu yerdagi soat ketishni boshlaydi. Mana bu yerda svet bor. Do'kon ochildi deshmasam, bo'ldi. Do'kon ochildi. Mijozomga bo'libdi. Olamiz. Mana bu yerda nechta pul berishimiz bor. 46 dollar. 46 dollar bo'ldi. Ikkinchi mijoz. Mana bu yerda store level bor. Shu store levelni oshirishingiz kerak. Mana bu yerda kartadan to'lab qolsa ham bo'laveradi mijozlar. Mana. Endi 46 dollar, yana 46 dollar qaytib beramiz. Endi bittadan oladi birinchisida. Ko'p bo'lsa nimalar bo'lib qolganini bilmayman. Bu haqiqiy versiyasi. Robloxdagi ham yaqinda chiqdi. Ya'ni kecha chiqdi. Mijoz kelmayapti, kutamiz. Kelib qolinglar, ana kelyapti. 2 kishi kelyapti. Shu qiyshiq yurishdan bilasizlar kelayotganini. Bitta oldi. Har doimgidek bo'ldi. Bir dona oldi. 1 dollar. Store levelimiz hozir 2 ga ko'tarilib qolishi mumkin. Tashqariga chiqib ko'ramiz. Kelyaptimi yo'qmi? Ana kelyapti ekan. Bu yerda mashinalar ham bor. Mashina sotib olsak bo'ladi. O'tiramiz. Ishchilar ham sotib olamiz yaqinda. Ertaga ham yangi video chiqishi mumkin. Keldi. 4 dollar. Ana 16 dollar qaytib beramiz. Bo'ldi. 4 dona qoldi. Hech kim kelmayapti. Ana brat kelayotganga o'xshayapti, qiyshiq yuribdi. Mana do'konga qarab, bitta chiziqda qarab ketyapti. Bunda vaqt juda ham tez o'tib ketyapti. O'sha video boshlanganiga 4 minut bo'ldi. 4 dollar. Yana mijoz kelishini kutishimiz kerak. 3 dona mijoz bo'lsa yetadi. Mana bu brat. Boshqa hech kim kelgan yo'q. 1 dona oldi. 46 dollar. Oldi. Yana 2 dona mijoz, 2 dona. Ana hop. Shu mijoz kelyapti. Mana. Bo'ldi.
Endi oxirgi mijoz do'konni yopsak ham bo'laveradi. Ana $1 bo'ldi. Endi mana shu yerdan mashina sotib olishni o'rgataman. Faqat bunga qancha pul kerak? Mana shu yerdan Highlights bo'limiga o'tsak, mana mashinalar pullari va levellar. Keyin mana bu yerda mebellar, bitta produktlar. Keyin mana bu yerdan hozir qarz olish, payments, management bo'limida mana bitta ishchilar, keyin storage, keyin sectionlar, bo'limlar, bills yo'q, litsenziyalar. 3-levelda ochamiz litsenziya. Endi market bo'limiga o'tib, mana uni zakaz qilsak, mana uni qo'shib olsak ham bo'laveradi. Zakaz qilamiz. Sekin bularni joylab olamiz. Mana bu yerga. Mana bu yerga tashlaymiz. Ochamiz. Buni mana yerga. Bularga hozir narx qo'yib chiqish kerak. Bu yo'q. Bunga ham narx qo'yish kerak. Mana bu non. Un. Oxirgisi un. Qozog'istonniki bo'lsa kerak, endi bilmadim. Do'konni hozir ochamiz. Bu yerda svet bor, yoqib olamiz. Chiqib mana yerga o'tiramiz. Ana, bitta brat keldi. Ko'proq narsa olishim mumkin. Yo'q, ikkita. O yaxshi. Do'konni yopib turamiz. O'tiramiz. To'g'ri 58. Hozir bularga narx qo'yish esimdan chiqib qoldi. O'shaning uchun hozir bu ancha arzonroq narxda oldi. $4. Buni ham $4. Mana uni narxi kam ekan deb oldi. Emasam olmasdi. Hozir boshqatdan qo'yamiz. $4. Okey. Yo'q, buni hozir narxini o'zgartiramiz. Buni $9 qilsak bo'ldi. Mana enter day chiqyapti. Finish day, ya'ni kunni tugatish. $6 qilamiz va kunni tugatamiz. Mana bizda 13 ta mijoz bo'libdi. Bo'ldi. Bizga aqlli qilyapti. Endi do'konni ochamiz. Va kutamiz. Kimdir kelyaptimikan? Ana bu yerni ochishimiz kerak. Yo'q. Bu yerda ham hech kim yo'q. Juda ham balandga sakrayotganmiz. Juda. No, brat, uruvlar qo'ying. Dastavkalar ham hali chiqib qolishi mumkin. Ikkita yo'q. Opa ko'proq narsa olyapti.
Ham ikkita ne qoldi. Ular bo'y pasmi yoki meniki balandmi? Tushunmadim. Men sakrashim ham baland. Orqaga ham sakrarlar ekanman. Hop, qayerga chiqsa bo'ladi. Hoppa. Men o'z parkirist bo'lganman. Yoshligimda do'konga odam kiribdi. Ko'ramiz nimalar ekan. Mana. Qimmat deyapti, bir bal ayirib tashlaydi. 5 bal berib, bir bal ayirib tashlaydi. $20. Savdamiz yaxshi. Hali shuncha narsamiz bor. Bular tam ketyapti. Qimmat deydimi? Bitta narsa olishga uyalmaydi. Chiqamiz hozir. Mijoz. Boshqa o'yinlarni ham o'ynab chiqaraymi? Kommentariyada yozib qoling, qanday o'yinlarni chiqaray. $12. Biz uchun qimmat deyaptilar. $8. Savdo yaxshi. Hozir uni aksiya qilamiz. $9. Buni $5 bo'lsa, buni $7 qilamiz. Okay, bo'ldi. Sal arzonroq, shunda odamda ko'proq olish ehtimoli bor. Brat qish ketyapti do'konga. Yo'q, o'zini oldi. $12. Birinchi $100 pulimiz bo'ldi. Hali shuncha narsa sotiladi. Non oldi. Hop. Necha pullik sovg'a qilibdi? $14 ichib olamiz. Musorlarni tozalashni beryapti bizga. Mana orqali shunaqa ishlari ham bor. Bo'ldi. Tabni bosib, nonga o'tamiz. Bo'ldi menimcha. Ularni musorga tashlaymiz. Derazani artyapti. Mana uni aylanib olish bilan bo'ladi. Bo'ldi, o'tiramiz kassaga. 92. Svetni yoqib qo'yamiz. Biroq hozir bu narsani olib chiqib ketmadim. Do'konga hech kim kelmayapti.
Menimcha uni opa kelyapti. Opayam. Bo'ldik, bizga kelyapti, biz do'konga. Buni arzonlashtirdik. Qimmat deyapti. Menimcha uni $1 puli bor. Shunga olmadi, pul yetmadi. Tag'in aksiyaga tushirganmiz. Qimmat deyishga uyalmaydi. Brat kelyapti. Video 20 minutcha bo'ladi. Mana ikkita yo'q. Ikkita bu. Minecraft haqida ham video chiqaraymi? Yozib qoldiring. 3-levelga o'tyapti do'konimiz. Kun tugadi. Mana shuncha pulimiz bo'ldi. Endi hammaga xayr. Sizlar bilan Kompyuter Master kanali bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha.